bilan Jahongir bugun obzor time bilan birgalikda video qilishga qaror qildik. O'ziga xos test o'tkazamiz. Testimiz nimadan iborat? Testimizda mana konusli ishtirokida biz mashinalarni manevrini tekshiramiz. Bu degani bizga bugungi ob-havomizda ham malol kelyapti, sababi yo'llar sirpanch edi, mashinalar qanaqa o'zini tutish yo'li to'g'risida ozgina test bo'ladi sizlarga. Testimizni hozir bitta haydovchi bilan tekshiramiz, sababi bitta haydovchi hamma mashinani haydaydi, o'shanda mashinaning to'liq xarakteristikasi ko'rinadi. Testni sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsak, hozir konuslar qo'yib chiqdik. Konuslarni orasidan mashina zimeka qilib o'tadi. Oxirida kichkina garaj bor. Garajdan o'tadi va aylanib, qaytib yana konuslar orasidan zimeka qilib, xuddi shu start joyimizga tinishga qaytib kelish kerak. Boshlaymiz. Boshlaymiz, ketdik. Birinchi Spark mashinasidan boshlaymiz. Spark haqida sizlarga qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, Spark 1 motor 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Orqasida gaz balon o'rnatilgan va Xitoy balon turibdi. O'zini zavodskiy Xitoy baloni turibdi. Ko'ramiz yo'lda o'zini qanaqa tutardi. Men hozir mashinalarni o'tgan vaqtini sekundnomer orqali tekshiruv qilaman va start finishni tekshiruv turaman. Avtomobilimizni 30 soniyayu 183 sekundda bosib o'tdi yo'lni. Endi qolgan avtomobillarimizni ko'ramiz. Endi navbat Cobalt'imizga. Cobalt'imizda o'sha bilasizlar 1.5 motor. Bunda ham Xitoy balon turibdi. 92 benzin qo'yilgan, gazi yo'q.
Cobalt avtomobili 29,47 sekund vaqtda o'tdi, lekin yurishini kameralarda qo'yishga harakat qilamiz. Ko'ryapsizlar, ozgina laqmonlab, ya'ni o'sha fishkalar orasidan o'tishga sal qiynalyapti. Uchinchi avtomobilimiz Malibu 2 tor объемligi, gaz baloni yo'q va shu o'zini zavodskiy stokovoy balonlar turadi, Xitoy rezina. Endi buni testni boshlaymiz. Yana 29,34 sekundda bosib o'tdi. O'zingizlar guvohi bo'ldinglar, test natijalarini ko'rsatdik. Mana birinchi avtomobilimiz Spark natijasini qancha vaqt o'tganini ko'rdinglar, sekin o'tdi, lekin manyovrli mashina. Ikkinchi mashinamiz Cobalt bo'ldi. Cobaltda natijasini ko'rdinglar, lekin bu mashinani lo'ponlash sababli bitta konusni urib yubordi. Bugungi g'olibimiz Malibu bo'ldi. Malibuni 1,5 tonnada og'irligiga qaramasdan turib yaxshi o'tdi. Sababi mashinani traction control mashinani o'zi yo'lda ushib beradi o'zi. Sirpanishdan o'zini olib qochadi. O'shanga birinchi o'rinni bunga berildi. O'zingizlar ham guvoh bo'ldinglar. Qanaqa tez o'tganini. Endi keyingi sinovimizda hozir 3 ta mashinani qo'yamiz, 60 gacha tezlashamiz deb, mana shu o'zida tormozini tekshirib olamiz. Mana guvohi bo'ldinglar. Qaysi birida ABS borligi, qaysi birini tormoz yaxshiligi, ya'ni ko'rinib turibdi. Distansiyamiz 100 metr, 100 metrdan oshiqroq 60 km/soat yurib keldi. Malibu mana tez to'xtab berdi. 60 km/soat ketayotganimizda birinchi tez to'xtab bergani Malibu bo'ldi, keyin Cobalt bo'ldi, keyin ABS yo'q Spark bo'ldi. Ko'rib turganingizdek. Xulosa qilish o'zingizlardan, yoqqan bo'lsa odatdagidek layklarni, yoqmagan bo'lsa dislayklarni kutib qolamiz. Kommentariylarda ham o'zingizlar fikringlarni qoldiringlar. Xuddi shu videoni boshqacha versiyasini Obzor Time kanalida yoki Obzor Time'da ko'rayotgan bo'lsanglar, Avtotest kanalida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga omad. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.